O'lsang kim yig'laydi? 43-chi bob. Qahramonlik kitoblarini yig' va o'qi. Uchrashuvlarda men uchun eng yoqimli daqiqalar o'quvchilarning chin dildan aytayotgan e'tiroflarini eshitishdir. Sizning maslahatlaringiz meni shu qadar qiziqtirib, ilhomlantirib yubordiki, natijada insonning o'zini o'zi kamolotga yetkazish haqida yana 10 ta kitob sotib olib, boshidan oxirigacha o'qib chiqdim. Tasavvur eting, ular meni butunlay o'zgartirib yubordi. Men nafaqat yetakchilik haqida kitoblar yozaman, balki shu mavzudagi asarlarni qunt bilan o'rganaman ham. Katta kitob do'konlarini erinmay aylanib, yangi chop etilgan qimmatli asarlarni topish ishtiyoqida jamonlarni tutaman. Men hamisha o'rganish va bilim olish uchun yangi kitoblarni olishni xohlayman. Bundan tashqari, benihoya qimmatli kitoblarni arzimagan pulga xarid qilish imkoniyati katta bo'lgan bukinistik do'konlarga ham muntazam borib turaman. Mana ayni damda ushbu satrlarni yozayotganimda ham stolimda Maxwell Maltzing'ning sal tutilgan Psixokibernetika kitobi turibdi. Unda kitob narxi 2 dollar 95 sent ekanligi ham ko'rsatilgan. Yana stolimda Seneca'ning chindan ham bebaho matonatli odamning maktublari kitobi ham bor. Uni otam bor yo'g'i 1 dollar 95 sentga xarid qilgan. Miyani har qanday mutolaa ham mashq qildiradi, ammo shusiz ham tashvishlaringiz to'lib toshgan bu hayotda kitoblarni sinchiklab tanlab olish lozim. Shu sababli men sizga vaqtingizning ko'proq qismini to'g'ri qahramonlik kitoblari deb atagan oliy janob insoniy fikrlar jamlangan asarlarni o'qib o'tkazishni tavsiya qilaman. Toki sizning ongshuringiz faylasuflarning asarlaridan huzurlansin. Eng donishmand shoirlar Alfred Tennyson, Emily Dickinson, John Keatsning she'rlarini, Lev Tolstoy, Herman Hesse, Opa Singil Bronte romanlarini mutolaa qiling. Albatta, Mahatma Gandhi, Albert Einstein va Terezona asarlaridan bahramand bo'ling. Agar kun mobaynida hech bo'lmasa bir necha daqiqangizni bunday kitoblar mutolaasiga ajratsangiz, hayotning eng bosh g'oyasi hech qachon yodingizdan chiqmaydi. Vaqt o'tishi bilan esa mazkur asarlar sizning fe'l-atvoringizga chuqur ta'sir ko'rsatadi. Hayotingizda nimadan ko'p afsuslanasiz deb berilgan savolga teleboshlovchi super yulduz Larry King shunday javob bergandi. Buyuk kitoblarni ko'proq o'qishim kerak edi. O'zimning hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirib yuborgan, to'laqonli hamda mazmundor umr kechirishim uchun aql va ilhom baxshida etgan bir necha qahramonlik kitoblari ro'yxatini keltirib o'taman. Agar siz mazkur asarlarning hammasini o'qib chiqsangiz, ularning sahifalarida bayon etilgan qimmatli saboqlarni amaliyotda tatbiq eta olsangiz, ishonchingiz komil bo'lsinki, hayotingiz tubdan ijobiy o'zgarishlar sari yuz tutadi. Seneca, matonatli odamning maktublari. Jon Makdonald, ustaning murojaatnomasi. Mark Averley, mushohadalar. Benjamin Franklinning tarjimai holi. Ogmandino, muvaffaqiyat doril fununi. Colt Bristol, ishonch sehri. Maxwell Maltz, psixokibernetika. Joseph Murphy, ong osti qudrati siri. James Allen, fikrlayotgan odam. Mixay Cheksent Mixai, oqim. Napoleon Hill, o'yla va boy bo'l. Charlie Termendous Jones, hayot go'zal. Texnologiyalar mo'jizalar sharofatidan foydalangan holda mening sevimli kitoblarimning to'la ro'yxati bilan bizning www.robinsharma.com veb-saytimizda tanishishingiz mumkin.